Assalomu alaykum, Abror Ali kanalining ashaddiy muxlislari, YouTube ishqibozlari, mana bunday chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari, ona bola ishqibozlari. Akalar, sizlarga yana yangi partiyalarimiz keldi. El rakamda mol firmalariga kelganmiz. Mana bunday ona bolalardan so'raganlarga, mana Xudo xohlasa, mana bu buqalarimiz bor. Buqalarimizni so'raganlarga, dalani vajlardan so'raganlarga Xudo xohlasa akamiz olib kelib qo'yibdilar. Bugungi sanamiz 26 oktyabr, hafta kuniga yakshanba, dam olish kuni, hammalarga xayrli bo'lsin. Mana bunday videolarni ko'rib, Xudo xohlasa damlaringni maza qilib olib, bittadan like bosib do'stlarga yuborib turasizlar. Akalar, biz videolarimizni boshlardik. Mana arzonchi Elyor akamiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi, aka? Biz yaxshimi? Xudo xohlasa ko'paygan a? Ha, xudo xohlasa obunachilar laykni bu urib, Abroruzni qo'llab-quvvatlash uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu Abroruz 5000 bo'lgan kuni bitta mana shunday xunojim beraman. Mana shu Gap yo'q, aka. Aka. Bunaqasi bo'lmagan lekin. Abroruzda 5000 obunachi bo'lgan kuni 10 ming, 15 ming emas. 5000 bo'lgan kuni mana shunaqa xunojimdan bitta bonus mendan. Gap yo'q, aka. Qo'llab Akalar, qo'llab-quvvatlab Kim 5000 turasizlar. bo'lsa, kim 5000 bo'lsa, ana shunga mol beraman. Bo'ldi, aka. Aka, Akalar, ko'rsatish boshladik. Bular ona bola variantidan so'raganlarga. Arzon. Buni qara. Abro. Ikkinchi bola. Enani 6 litr suti bor. 6 litrga olishaveradi. Mana qara. Mana. Shunchalik bo'lsa. Hech qanaqa tepmaydi. Suzmaydi, tepmaydi. Yeydi, mahsulotni beradi mol. 6 litrga garantiya beradi. Bo'ldi. Akalar, qaranglar, mana. Ona bola bir xil, aka. Abror uzdan chiqdim deyishsa, 20 million 500 mingga aka sunnatiga o'tib beraman. 20 million Ona 500 bola. ming. Ha? Ha, 20 million 500 mingga xayri kami ichida aka. Bo'ldi. Bolasini bo'yi necha, aka? Unojina bolasi. 1 metr. 1 metrga olaverasizlar, akalar. 1 metr. Endi mana bu yerda mana. Bola buqa Ikkinchisiga. so'raganlarga Turishini qarang, aka. Ona bola. Katta buqani holatini berib turib, turishini qarang. 95 plus bola. 95 plus. Enasi birinchi tumsa, Birinchi tumsa, ha? ha, bitta tug'on mana shu. Ikki kurak. Ikki kurakka olaverasiz, aka. Nima deyapti? Sut ko'ring, aka. Nima deyapti? Ana. Ana. Vazildatib beramiz uka. Ana. 4 litr sutga beraman. 5 litr men sovg'olyapti obunachilarga, 4 litrga beraman. Ag'i endi Yaxshi, ha? Ha. Ovqatini zo'r bersalaring, Berilsa 6-7 ga ham olaveradi, akalar. Uka, molni oldi qochdi gap yo'q. 25 million 500 ming uylarga yetkazib yuborib. Buni ham 25 million 500 ga. Ha, 20 million 500 ming, 25 million 500 mingga uka uylarga yetkazib yuborib beraman. Bo'ldi, aka. Buni bolasi buqacha, xudo Buqacha. xohlasa. Ha. Endi mana Birinchi bu yerda tumsa mana ikki kurak birinchi akalar. tumsa. Ikki kurak. Bolani. Bu ham ikki kurak. Birinchi tumsa ya bu ham, ha? Bu ham birinchi tumsa. Urug'. Turishini qarang, aka. Simmentalga urug' qo'yilgan. 1,5 oy oldin yana urug'ni qo'yib qo'ygan unga. Egasini aytishi bo'yicha. Endi unisini bilmayman. Mana monomolga ham qo'ygan urug'ni mana. Ikkinchisiga? Ikkinchisiga qo'yib qo'ygan. Bunga ham qo'yilgan ekan, Ha. akalar. Bunisiga ham qo'yib qo'yilibdi. Uka, oldi qochdi gap qilmaymiz. Bu uyga kelib sog'ilmadi. To'g'risini aytaman. Nimaki bola emib yurgan ekan. Bola tagida bo'lgan, mol sovg'a yo'qmiz. Bo'm-bo'sh yurgan. Bu tug'ilganda где-то bir 15 kun nari beri sog'ilib, o'shandan bir bola tagida yurgan. O'zi mana bolasi emib yurgani bilinib turibdi. Bola sutni emib yurgan baquvvat bo'ladi o'zi. Mana aytib turibdi o'zi holati ham. Buni bo'ylari necha, aka? Biri 10 chiqaveradi. Biri 10 chiqaveradi. Olishaversin, ha. 25,5 million so'mga Abror uzdanman deyishsa, sunnatiga o'tib olib borib beraman ena bolani. 25 millionga. Abror uzdanman deysa, uka, bir o'zimga. Barakasini bersin. Akalar, like bosib turamiz. Chiroyli qilib xayr kamini qilib beradilar. Uka, mana bu yerda yana bitta ona bolamiz bor. Bu ikkinchi bolasi. Iston variantida so'raganlar ekan, mana. Ikkinchi Bola tumsa simmental, dedingizmi? ha. Ikkinchi tumsa bor. 8 6 6 kurak, 8-chisini endi chiqaryapti, tenglayapti. Bola Holatlar simmental bor. Urug'. Uka. Simmental. Yana 1,5 oylik egasi aytdi, qonida ham bor, uka. Va nima qo'l soltirmaganman men. Nimaki 1,5 oylik narsaga qo'l soldirib bo'lmaydi. Egasi qan nima degan bo'lsa, mana shuni o'rtada vositachi bir narsani nima deydi, shunaqa. Hali Baba aytib qo'yish Ha, siz vazifangizda baribir. Uka, Akalar, ikkita olsalang, uchinchisi bonus ekan, xudo xohlasa, aka. Qornida bor ekan buni. Uka, bu molni olishsin 27,5 million so'mga sunnatiga. Bexayr ish bo'lmagan. Xayrini qilib olib borib beraman. Gap yo'q aka. 27 millionga ketaveradi, a? Telefon qilsa, xudo xohlasa ishlarni bitiradi. Bo'ldi. Buni ham bo'ylar, bo'yni necha edi aka buni? 1.10. 1.10 yo'laverasizlar aka. Mana. Semental qarang. Havasga boqadigan. Mana bola. Mana semental. Yana kimga kerak? Turishini qarang aka buni. Orqalarini ham ko'rsatib qo'yma oldin. Orqalari ham. Yungini qarang akalar, buni hali yotmagan qarang. Buzov junda turibdi. Buni enasi bordi, enasini sotdim. Abror. Buni ikkovini bitta narx aytamiz. Oy, anaqa Abror. Buni Bu ikkinchisiga ketaveradi. Shved aka. Mana oq tumshuq, oq quloq. O'zigacha ekan hammasi aka. Malon. Ana bu. Orqalarini Orqa ko'rsat. holatlari ham zo'r. Hamma yo'g'i kelgan mol. Stoykasi ham zo'r ekan akalar. Xolos akalar, boqsangiz chiroyli narsa bo'ladi. 27 million 500 mingga. Ikkalasi 27 million 500 ga ketaveradi. Xayri bor. Ku Abror uzdan men chiqdim deysin, Abror uzdan 27 mingga kamini qilib beraman. Barakasini bering, gap yo'q aka. Endi mana Bu biz narx kesib qo'ymayapmiz. Bu Savdo narxlar uchun. Savdo uchun. Telefon qilaverasizlar obuna. Yo'q xolos akalar, muomalasini qilsalar bundan da arzon bo'ladi narxlar. Xudo xohlasa, meni bor deyapti bular. Buqqani paltarashkasini akalar. Olib borib yemga tashlaveradigan variantlari. Bo'ynini qarang, baquvvatligini, mana bo'ynini. Uka, 1.20 plus. 1.20 plusga olashaveradi. Ha. Bunimizni bo'yi 1.24. Ikkalasini bitta qo'yamizmi aka? Ikkovini bitta qo'yamiz. Bunisi 1.20 plus. Bunisi nega? 1.24. Bunisi 1.24 ekan. Oyoq holatlari, hech qanday kasalliklari yo'q aka. Hech qanaqa kasallik bor. Akamiz o'zlari sog'lom mol olib keladilar, sog'lom mol sotadilar. Xudo xohlasa bir hafta garantiyasini berib, aka, Xudo xohlasa. Yebishchilari sinovdan o'tdi bo'ladi. Как положено sinab olib yuradi. Uylarga borgandan keyin bir haftasini ashadim oldi. Yedishdi, sog'lik salomatligiga keladi. Uylarga borgandan keyin 7 kun kafolat. Uka, oldi qochdi gap 18,5 million so'mdan uka sunnatiga o'tib beraman. 18,5 milliondan a? Ha, 18,5 milliondan sunnatiga o'tib beraman. Chiroyli qilib. Rozi qilib. Hozir ham o'tamizmi? 200 ming so'mdan o'tdim. 100. Barakasini bersin. Endi mana bu yerda ikkitasi. Qorasidan so'raysizlarmi? Estonidan. Biri 14, biri 13. Qorasi 1.14 chiqayapti ekan. Ha. Uka, 14 million 900 mingdanga sunnatiga o'tib beraman. 14 million 900 dan a? Ha. Mana Eston ekan. Xudo xohlasa vajlar zo'r. Olayotgan pullaringga xudo xohlasa arziydi, orqasi qarang. Ko'z sovaribdi-yu. Jonivor. Buni aka o'tamizmi? Xudo xohlasa telefon qilishsa o'tib beraman. O'zlariga chiroyli qilib, rozi qilib beraman. Aka, Barakasini bersin akalar. Akalar, videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsalaring, do'stlarga yuborib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Gulqishloqdamiz. Elor akamning mol firmalarida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu yergacha ko'rgan bo'lsalaring, ketkizgan vaqtlaringga Xudo xohlasa rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.